Ya cho'zmagin faqat, tez-tez давай. Bugun число 2025 yil 6 iyul. Urug' qachon qadagansiz? Urug'ni 22 mart kuni qadaganmiz. Mana shu holati mana. 2 kilo 230 gram. Mana bugun biz Namanganga keldik. 而且牛长膘，尤其是育肥牛，如果要是催养膘的话，比如说想出栏了，养膘用这个做鲜丝的话，它糖分高，长膘特别快。啊，但奶牛就要注意了，啊，那个繁殖母牛要注意了，吃了。 Nariyog'i hali 67. Hali 3-4 kundan keyin yana kelamiz bu yerga mana. Bugun 7 avgust. 7 avgust. Nechinchi число ekansiz? Iyulni boshida. Oxirgi urug'i siz olib ketuvdingiz. Eng oxirgi qolgan urug'. Hurmatli chorvadorlar, yana bizda Xiva tuman, Xorazm viloyati Xiva tumanidan Davlatyor fermer xo'jaligi 2025 yil silos uchun mana shu ko'prakada. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, dehqonlar. Mana bugun 21 sentyabr 2025 yil jani sinov maydonidamiz. Bu yil sizlar uchun O'zbekistonni deyarli barcha hududidan 27, 67, 377 makkajo'xori urug'larimizni video lavhalarini tayyorlaganmiz. Xudo xohlasa mana kuz faslida YouTube kanalimiz, Telegram guruhlarimizga qo'yib boramiz. Kuzatib borishinglar mumkin. Rahmat hammaga.